Assalomu alaykum. Подписчик lar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribmisizlar? Xudo xohlasa, ulli shampan naqish ishlab berjakmiz. Xazarisda bo'ladi. Soat так. 6dan 22 minut o'tibdi, 21 minut o'tibdi. Shu zinalarini, kim bunday zinalarini? Shu balkonlarni ishlab beramiz, xudo xohlasa. Beri bir 50 metrda yer chiqatir. Yuqorini ishlab beramiz, pastlarni ishlab beramiz. Xudo xohlasa, kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Katta shampanimizni 1 metri 400 ming so'mdan ishlab berib turibmiz. 1 metri. Hamma narsasini olib beradi uyning egasi. 1 metri 400 ming so'mdan ishlab berib turibmiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.